Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan tarix to'garagida ilmning jamiyat rivojidagi o'rni, tarix fani xalqimizning o'zlikni anglashi va buyuk mamlakat qurishi uchun eng kerakli resurs nomli darsimizni o'tamiz. Men sizlarga bu mavzu bo'yicha o'qib, izlanib va savollar tuzib kelishni aytgan edim. Bugun to'garakda savollaringizga javob beraman va birgalikda fikr almashamiz. Kimdan savollarni boshlaymiz? Kimda savollar bor? Bunyod? Ustoz, tarix fani biz uchun nega kerak? Tarixda yillar, sanalar, shaxslar, davlat va shahar joy nomlari yozilgan. Tarix fani xuddi yodlash faniga o'xshaydi. Tarix fani bizga shunchalar muhimmi? Axir u o'tmishda qolib ketgan-ku. Tarix bu ma'lumotlarni yodlab oladigan fan emas. Tarix o'tgan kunimizdan saboq chiqaradigan, voqealar sababini, voqealar natijasini o'rganadigan fan. Xatolarimiz nega paydo bo'lgan? Ilmsizlikdan yoki tarixdan saboq olmaslikdan. Tarixdagi voqealardan fikr, xulosa chiqarib, hozirgi kunga va kelajakka tarix orqali tayyorgarlik ko'riladigan fan. Yana kimning savollari bor? Ustoz, biz Ikkinchi jahon urushida Gitler Yevropada 6 million yahudiy aholisini o'ldirganini o'qdik. Bu statistikami yoki ma'lumotmi? Bundan qanday xulosa olsak bo'ladi? Biz bundan shunday xulosa olishimiz kerakki, Gitler Germaniya xalqini o'z g'oyalariga qanday ishontira oldi? Qanday qilib xalqini urushga ko'ndira oldi? Biz shu savollar haqida o'ylashimiz, javobi haqida fikr qilishimiz kerak. Tarix voqeani vujudga keltirgan sababni, voqeadan keyin natijani, oqibatini o'quvchiga o'rgatadi. Yanada sodda aytganda, ta'lim bu Gitler 6 million yahudiylarni o'ldirganini yodlab olish emas, ta'lim bu millionlab oddiy nemislar uning zarurligiga qanday ishontirilganini tushunishdir. Qani Nozima, savolingizni beramiz. Ustoz, o'zlikni anglashda tarix nima uchun kerak? Hozirgi kunda ham tarixsiz o'zligimizni anglasak bo'lmaydimi? Tarixni o'rganmasdan, axir tarix o'tib bo'lgan-ku. O'zlikni anglashda tarix muhim. Chunki o'zbek xalqi davlatchiligimiz bugun paydo bo'lib qolgani yo'q. Xalqimiz 9-12 asrlarda shakllandi. 16-asrdan o'zbek nomini oldi. Davlatchiligimiz tarixi 3,5 ming yillik tarixga ega. O'zlik bu tarixdan boshlanadi. Xuddi sonlar birdan boshlangani kabi. Bugun shu kunga kelib qolmadi. Biz bir necha ming yillik tariximiz bor. O'zlikni anglash boshidan shu kungacha o'rganishdan boshlanadi. Maqsad savolingizni aytamiz. Ustoz, ilmning jamiyatdagi rivoji qay darajada? Hozirgi bozor iqtisodiyot davrida ko'p pul topsak hammasi yaxshi emasmi? Rivojlanishda pul muhim-ku. Najot ilmda, taraqqiyotga olib chiquvchi yo'l ilmda. Kuchli iqtisodiyotni shakllantiradigan ham ilm. Katta miqdorda pul topadigan, bu pulni boshqaradigan ham ilm. Adolatli jamiyat quradigan ham ilm. Soliha? Ustoz, kuchli iqtisodiyotni, rivojlangan davlatni boshqaruvni o'rgatishda tarixni o'rni qanday? Iqtisodiyot, davlat boshqaruvi, davlatlar rivojlanish yo'lining qaysi usuli to'g'ri va qaysi usuli noto'g'ri tarix guvoh. Biz faqat tarixdan o'rganishimiz kerak. Tarix buyuk o'qituvchi. Biz esa eng yomon o'quvchilarmiz. Insoniyat yomon o'quvchi bo'lganidan ikkita jahon urushini boshdan kechirdi. Dunyo hozirgi kunda ham notinch. Urushlar davom etyapti, afsus. Ammo Ustoz, nima uchun Amir Temurdek inson yurtimizda boshqa chiqmadi? Jamiyatning rivojlanishi uchun shaxslar muhimmi yoki ilmmi? Amir Temurdek insonlar chiqmasligining sababi qolganlar Temurdek ilmli, ilm aqlini qadrlovchi, ilm maskanlarini quruvchi bo'lmagan. Shunga tariximizda Temurdek inson bitta. Jamiyatni ilmli qilishda Temurdek shaxslar muhim. Temur ilm bilan kuchli edi. Bunga misol arab faylasufi Ibn Xaldun ta'kidlashicha, Temur ham dunyoviy, ham diniy bilimlar bilimdoni edi. Ilmli jamiyat yuzlab Temurlarni yaratishi mumkin.
hozirgi kunda ham Temurdek, Ulug'bek, Navoiydek buyuklarni ilmli jamiyat yaratishi mumkin. Ilmli jamiyat bu ilmli, axloqli ota-ona, oila, pedagog o'qituvchilar va ilmni qadrlovchi davlat boshqaruvchilari. Temurdek inson ilmli jamiyatni qurishi mumkin, ammo Temurdek armiyaga, davlatga ega bo'lmagan ilmli ota-ona, oila, o'qituvchi Temurdek farzandni jamiyatga yetishtirishi mumkin. Ilmli jamiyat yuzlab, minglab Temur, Ulug'bek, Navoiylarni yetishtirishi mumkin. Buning uchun jamiyat kitob o'qib, ilm olishi kerak. Ustoz, ta'limning jamiyat rivojidagi o'rni qanday? Bunga shunday javob beraman. Biror davlatni yo'q qilmoqchi bo'lsang, atom bombasi tashlashing shart emas. Shunchaki uni ta'limini yo'q qil. Bunday davlat tezda o'zi yo'q bo'ladi. Ilm atom bombasini yaratdi. Ammo atom bombasi ilmni yo'q qila olmasligi mumkin. Ammo ta'lim yo'q qilinsa, ilmsizlik atom bombasidan ortiq mamlakatni yo'q qilishi mumkin. Misol, atom bombasi 1945-yil Yaponiyaga tashlandi. Ammo Yaponiyani butunlay yo'q qila olmadi. Ilm Yaponiyani yuksaltirdi. Yana bitta misol, 1920-yil Buxoro amirligi Xiva xonligiga atom bombasi tashlanmadi. Ammo Sovet hokimiyati ilmsizlik sabab tanazzulga uchragan yurtimizni bosib oldi. Jamiyatni yuksaltiradigan ilm har qaysi vaqtda, har qaysi davlatda, har qanday vaziyatda najot ilmda. Soliha, Ustoz, bizning jamiyatdagi muammolarni qanday hal qilsak bo'ladi? ta'lim tizimini isloh qilish, jamiyatni kitob o'qishga undash, ilmni rivojlantirish, ilm ahlini qo'llab-quvvatlash orqali. Qanday savolingiz javob? Ustoz, jamiyatni rivojlantirish, ilmli qilish uchun nima qilish kerak? Bizning jamiyatda va jahonda bu borada qanday ishlar qilingan? Avvalo, jamiyatni rivojlantirib, ilmli qilish uchun ilm jamiyatdagi eng asosiy mavzu bo'lishi shart. Oilalarimizda hashamatli to'y, mashina va uy-joydan ko'ra farzand ilm olishi muhim bo'lishi kerak. Jamiyatda uloq ko'pkari, xalqqa dabdabali osh berishdan ko'ra ilm ustun bo'lishi kerak. Amaldorlarimiz, hokimlarimiz, rahbarlarimiz xalq budjetidagi pulni birinchi ilmga sarflashi kerak. Xalqning budjetidagi pulni sportga, sportchilarni taqdirlashga, san'atkorlarga, konsert, shoular, kinolarga emas, birinchi ilmga berish kerak. Ilm birinchi, ilmdan keyin sport, san'at va bayram tadbirlari bo'lishi kerak. Tarixdan misol, hatto Yaponiya Ikkinchi jahon urushidan keyin armiya va harbiy xarajatlardan voz kechdi. Ammo ilmdan voz kechmadi. Ilmni birinchi o'ringa qo'ydi. Ilm Yaponiyani dunyoning yetakchi davlatlari qatoriga qo'ydi. Yana bir misol, hozirgi kunda Xitoy va Hindiston futbol va futbol bo'yicha jahon chempionatiga chiqishga ilmdan ko'ra ko'p pul sarflamaydi. Ammo Xitoy va Hindiston uchun futboldan ko'ra ilm, ta'lim muhim. Ta'limga kuchli davlat siyosati tufayli Xitoy va Hindiston har tomonlama shiddat bilan yuksalyapti. Qani Anvar, savolimizni beramiz. Rivojlangan davlatlarning o'xshash tomonlari nimada? Asosiy o'xshash tomonlari ilmga, ta'limga e'tibor asosiy birinchi masala. Yaponiya, Germaniya ikkinchi jahon urushlari mag'lublari edi. Ammo ilm bilan ular urush vayronalaridan chiqdi. Ilm bilan dunyoga nemis va yapon mo'jizalarini ko'rsatdi. Behruza, savolimizni aytamiz. Rivojlangan davlat jamiyatlarining birlashuvchi jihatlari nimalarda? Bu jihat kitobxonlik. Hozirgi kunda AQSh, Germaniya, Xitoy, Yaponiya juda rivojlangan davlatlar. Bu davlatlarni rivojlantirgan mamlakat fuqarolarining o'xshash tomonlari ko'p kitob o'qishlari, kitobxon xalq bo'lganliklari rivojlangan davlatlarning o'xshash tomonlari. Rozimi? Savolimizni aytamiz. Ustoz, bizning jamiyat qanday ko'rinishda bo'lishini istardingiz? Yaxshi.
har bir uyda kitob javoni. Unda kitoblar bo'lishini istardim. Bu uyda bu kitoblarni qo'lga olib, kitob o'quvchi oila bo'lishini istardim. Farzandiga qimmat telefon emas, kitob olib beruvchi ota-onalar bo'lishini istardim. Farzandiga mashina, katta uy emas, ilm, axloq, tarbiya beruvchi ota-onalar bo'lishini istardim. Ko'chalarda qo'lda telefon tutgan emas, qo'lda kitob tutgan yoshlarimiz yurishini istardim. O'zbekiston xalqining har bir qo'lida kitob bo'lsa, mustaqilligimiz abadiy qo'limizda bo'ladi. Mustahkam davlatimiz bo'ladi. Xalqimizning farovon hayoti bo'ladi. Jamiyatimiz jismonan va ma'nan sog'lom bo'ladi. Farzandlar qo'liga telefon berdik. Afsuski, farzandlarga tarbiya, odob, axloq, kitob bermadik. Oq va qorani ajrata olmaydigan farzandlar telefon orqali bilib bilmay hamma narsani ko'ryapti, taqlid qilyapti, ularga qo'shilyapti. Internet, ijtimoiy tarmoq orqali fahsh, qimor, axloqsizlik, nafs, jinoyatga targ'ib qiluvchi manbalar ko'p. Farzandimizga ilm bermay, internet ixtiyoriga topshirib, kelajak avlodimizni manqurtga aylantirib qo'ymaymizmi? Fikr qilaylik. Ota-onalar, butun xalq farzandimizga ilm beraylik. O'zimiz ham ilm olaylik. Najot ilmda. O'quvchilar, maktab ilm maskani. Darslarni qoldirmanglar. Ustoz o'qituvchilardan ilm olinglar. Hozirgi har bir kuningiz o'z kelajagingiz va buyuk O'zbekistonimiz uchun muhim. Ilm sizlarni rivojlantiradi. Sizlar buyuk O'zbekistonimizni rivojlantirasizlar. Kelajak hozir kitob o'qiyotgan yoshlarimiz qo'lida. Bizning shior qanday? Barcha maqsadlar uchun, buyuk kelajagimiz, buyuk O'zbekistonimiz uchun ilm olishimiz kerak.